Hammaga salom, bu Texnogo kanali. Bugungi videomizda Redmi Note 11 Pro E5G haqida bo'ladi. Bizani bilasizlar, Texnogo kanal boshqa kanallarga ajralib turadi. Neobichni videolar qilamiz biz. Misol uchun, boshqa blogerlar Redmi Note 11, Note 11 Pro qilgan bo'lsa, biz Note 11 E'sini qo'yamiz. Xo'p, telefonimizni ochamiz. Telefonimizni har doim ichidan chiqol. Telefonimizni har doim ichidan chiqol. Razrashni. İçidan makulatura, i skrepka, sim karta çıkası için. Şu joyi en zor joyi deb hisoblashadi. Men o'zim ham yoqadi. Telefonni salafandan ochish. Ko'rib turganingizdek dizayn juda ham chiroyli. Xo'p, korobkasidan yog'i 100 bi, yog'i Type-C i bistrey zaryadka 67 watt. Ko'rib turganingizdek korobkasining yoniga ham 67 watt bistrey zaryadka yozib qo'ygan. Bilayotgan bo'lsanglar, ko'p kompaniyalar, Samsung kompaniyasi ham, Apple kompaniyasi ham telefonlarga o'zini zavodskiy chiqqonini qo'shmaydi. Mi kompaniyasi shu narsani saqlab qoldi. Haligacha shu Mi telefonlariga ham, Redmi telefonlariga ham mana shunaqa prozdachni chiqol bo'lsa ham, korobkasiga qo'shib berishyapti. Yetmaganiga zachita plyonkasi ham qo'yilgan. Nobodo telefoningizni kalit bilan cho'nchay solmasanglar, qirilmasligi uchun. Chiqolni ko'rib turibsizlar, o'zingizlar prozdachni chiqol. Juda ham sifatli, qalin, ochiq qo'lni ham taqib ko'rsataman. Shu qo'li juda ham udobli, qo'lga yaxshi tushyapti. Ichki qo'lni plus tarafi zaryad qiladigan joyini zashita qilib turadi. Agarda ustidagi zashita plyonkasini silib tashab, steklo yopishtirsanglar, bu ichki qo'lini qo'ysanglar, stekloni ko'tarib yuboradi, havo kirgizib yuboradi. Uning uchun alohida ichki qo'l sotib olishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz ichki qo'lni taqa olmaysizlar. O'zingiz ichki qo'lni ishlataman desanglar, ustidagi plyonkasini silishingiz kerak yo'q. Agar da bundan ham yaxshiroq chiqol, steklo sotib olmoqchi bo'lsanglar, shu Case brandga murojaat qilsanglar, qilib berishadi. Telefonimizdan zaryadkasi keladigan bo'lsa, ko'rib turganingizdek 67 watt. Bu yoqqa kiradigan joyi USB, bu yoqqa Type-C. Bu 0% dan 100% gacha 45 minutda to'liyapti zaryadkamiz. Bu juda ham zo'r natija. Telefonimizning dizayniga keladigan bo'lsa, dizayni turburchi, qirrali, qirrali telefon o'zimga ham yoqadi, turburchi. Buni materialiga keladigan bo'lsak, materiali orqa tomoni plastik, yon tomoni ham plastik. Oldi Gorilla Glass 5. Telefonimizning rangiga keladigan bo'lsak, qo'limdagi qora rangi, bundan tashqari ko'k rangi bor va oq rangi ham bor. Turganingizda 120 Hz, 60 Hz ga qaraganda ancha plavniroq ishlaydi, sirliroq ishlaydi. Telefonimizning düğmiga keladigan bo'lsak, 6.67 düğüm. Oldi ekrani Gorilla Glass 5. Bu telefonimizning kolonkasi ikkita kolonka, past qismida bor, tepa qismida bor. Hozir shu kolonkasida, stereo kolonkasida musiqa eshitib ko'ramiz, qanaqa baland chiqadi, qanaqa sifatini tekshirib ko'ramiz. Mana hozir musiqa eshitibmiz, ikkita kolonkasi ham ishlayapti. Juda ham baland. Sifatı yomon emas, yaxshi. Telefonimizning qizuv joyi gamerlar uchun. Prosessori keladigan bo'lsa, prosessori Snapdragon 695, video kartasi 619 Adreno. PUBG'ni bu telefonda bemalol o'ynaysizlar. Asus keladigan bo'lsa, Asus 6 GB'dan iborat. Qo'limdagi 128 tali 6G, 6G256 tali va 8G256 talisi bor. Gamerlar qisqa qilib aytganda bu telefonda bemalol PUBG o'ynaysizlar. Voy, meni gapimga ishonmayapsizlarmi? Mana hozir kirib ko'ramiz. Az ko'rgan bo'lsanglar, telefonimizda PUBG Mobile 10 minut o'ynadim, lekin telefon o'qa qizmadi. Xo'p, endi gamerlarga xayr, endi foto modelchilarga, fotograflarga keldi. Standart kamerasi 1.8 megapiksel. Sakkiz megapiksel sherik.
megapiksel makro kadrlarni oladi. Makro kadrlarni bilsanglar, yaqinlashtirilgan obyektda ola olasiz 2 megapikselda, standart 1.8. Hozir asosiy kamerasi 1.8 megapikselda, sizlarga wow deyishi mumkin, lekin haqiqatda rasmga zo'r olyapti. Lekin video bo'yicha video keladigan bo'lsa, lekin meni qoniqtirmadi videosi. Chunki videoda 2 xil rejimda oladi. 720p 30 kadr, 1080p 30 kadr. Bu telefonda 4K 8K yo'q. Qo'limizda 2 xil rejimda ishlayapti. 720p 30 kadr, 1080p 30 kadr. 60 kadr yo'q. 4K ham yo'q, ko'rayotgan bo'lsangiz. 30 kadrda kadr uni plavno yurmaydi. Selfie kamerasiga keladigan bo'lsa, selfie kamerasi ko'rib turganingizdek oldida dirkasi katta emas, kichkina, sizlarga xalaqit qilmaydi. 16 megapiksel, juda ham yaxshi ovozda, sifati zo'r. Telefonimizdan sistemiy nabrochkasiga keladigan bo'lsa, Android 11, bilmadim nimaga. Hozirgi Redmi telefonlarining hammasida 12, obochkasi MIUI 13. Telefonimizdan pluslariga keladigan bo'lsa, 3.5 mm'li audio jacki bor, 2 porti bor. Nabodo kanslerlarga yoki televizorlarga pultlarni qidirib qo'ysangiz, mana shu orqali telefon orqali boshqatib tashlayverasiz. I yon tomonida atpechatkasi bor. Menga udobni yon tomonda bo'lgani, ko'rayotgan bo'lsangiz juda ham tez ochyapti. Shunda qo'lingizni qo'ysangiz, 2 sekundga bormasdan ochyapti. Juda ham tez ishlayapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz ikki tomonli, ikkita tomoniga nano sim qo'ya olasizlar. Bunga ikkita sim karta tushadi. Olasangiz SD karta qo'ya olasizlar, faqatgina bitta sim karta ishlaydi. Yoki da ikkita sim karta ishlatasizlar, fleshka ishlatasizlar yoki bitta sim karta, bitta fleshka ishlatasizlar, ikkinchi sim karta ishlatasizlar. Telefonimizdan narxiga keladigan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, kommentariy yozib qoldiring. I sizlar uchun mini konkurs. Har bitta o'zingizlar ishlatayotgan telefoningizni kommentariyada yozib qoldiringlar, random tarzda biz aniqlab o'sha telefoningizni iloji boricha obzorini qilib beramiz.